قلبین آغرت کن اندوه بلسه ای هیچ کمگه ایتالمز ارمانی بارم قمچیلی خازراق عذابلرین آن جان بر بار ارمانین ایت سین منی قیلردن تلف آلگنسن نین اچون من بیت اویگت آلگنسن سین کتکن فرزندین بولالدم مو یوق آن جان بر بار ارمانین ایت Shaninge baytlaru kitob bitsam kam shoh bo'lib o'zimdan ortolmay qolsam xizmatkor bo'layin ostonang uzra onajon bir bor armoningni ayt taqdirda ne sir haq qanday sinoat ojizi bo'lsang-da buyuksan abad sodda onam Menga borliging rohat Onajon bir bor armoning ayt Har kunimda to'g'ri kelgan dasturxon Nomini ham bilmaganing ko'p taom Bolamni shoh bola qilolmasam da Otamdek mehribon bo'larmikanman Ko'zim yetganida qo'llarim yetsa Otamdek baraka toparmikanman O'xshashing shabnamlar aksi bor aytsam Osmonda yulduzlar oyimsan boqsam Kitoblardan izlab topganman seni Bir umr yonimda soching Yetuk bo'lsin yigit bo'lsa ham gado, ko'ksida g'ururdan tog' bo'lsin hatto. Birovni nomini sotmasdan aslo, Alloh har yigitning o'ziga bersin. Baxt ko'rib eliga bo'lganda ibrat, palohmon toshini otmasin tuhmat.